Assalomu alaykum hammaga. Do'stlar, bugun biz Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumani yaqin joyda turibmiz, ya'ni Qibray bilan tutashgan joyda. Do'stlar, bu yerda 5 qavatli domning 2 qavatida 4 xonali kvartirani ko'rsatamiz. Orientirlarimizni aytib o'tamiz. Selxoz universitetidan где-то shu 1 km uzoqlikda joylashgan domimizni ko'rsatamiz. 4 xonali ekan. Xo'p, mana shu ko'chadan kirib keldik. Mana oldimizda ko'rib turgan bino bu bog'cha binosi. Shu bog'chaning oldidagi kvartiramizni ko'rsatamiz. Uy tarsov emas, yani ortada joylashgan. İkinci padezin o'ng tarafidagi ikinci qavatdagi uy. Deraza romlari akva plastik romlar o'rnatib qo'yilgan ekan. Mana shu ko'rib turgan yuqoridagi uyimiz. Bu kirish eshigi. Uyimiz juda ham yaxshi. 4 xonali kvartira. 14-chi xonadan ekan mana. Bismillahir rahmanir rahim. Mana kirganimizda koridor qismi, prixoshkamiz. Prixoshka. Endi men tushuntirib qo'yaman, boshida video olishdan oldin. Mana bu yerda stroy shkaf o'rnatilgan, ya'ni kiyimlar uchun maxsus joyimiz var. Koridorda chap tarafimizda vanna tuvalet, vanna tuvalet joylashgan bo'lsa, bu yerda spani, to'g'rida zal, o'ng tomonimizdan boshlaymiz, bu kuxna. Asosiy eshikdan kirdik. Kuxna qismi. Mana kuxnamiz. Kuxnani kelajakda balkonga olib chiqsak, bu yerda ham bitta xona qilsa bo'ladi. 4 xonali kvartira. Mana bu balkon. Balkonning kladovka qismi ham bor. Kladovka qismi. Mana balkon do'stlar. Balkon где-то taxmin aytaman, to'shni bilmayman. 1.80 atrofida, 2 metrga sal kamroq eniga. Uzunasi esa shu 6 metrlar atrofida. Bu yerdan biz hovli tashqarini ko'rsak bo'ladi. Mana to'g'rimizda bino bu. Bog'cha binosi. Bog'cha binosi. Mana do'stlar. Mana kuxna. Balkonni ko'rsatdik. Mana do'stlar, bu zal. Kattagina zalimiz. Zal где-то 4-ga 6 atrofida. 4-ga 6 bo'lmasa, где-то 3.5. Mana to'g'risi qo'limda metrim yo'q. Obshiy kvadraturani biz kadastrdan qarab yozib qo'yamiz ma'lumotlarini. Ekranda nomerlar turibdi, bemalol telefon qilib sotasiz bo'ladi. Zaldan o'tganimiz spalni. Mana bitta spalni. Uyimiz pollar, polis parket mahsulotdan qilingan, ya'ni bu yerda ham kladovka qismi bor. Yani kladovka qo'shimcha. Bu yonida ham spalni bor. Bu bolalar xonasi, ikkita bolalar xonasi. Bir-biriga qarama-qarshi to'g'rima-to'g'ri turgan xonalar. Bu yerda zalga kirsak bo'ladi yana. Zaldan biz asosiy eshikka qarab yuramiz. Asosiy eshigimizdan ro'parasi yana bitta spalni, bu ota-onalar uchun mo'ljallangan. Spalni. Spalni 3.5 to'rni tashkil etadi. 3.5 to'r. Eniga 3.5 metr, uzunasi 4 metrdan iborat.
Mana bu to'g'rida esa yuvinish xonasi vanna. Mana vannamiz. Akosha qo'yilgan. Mana bu esa hojatxona. Hojatxonani chiroqini topib olaylik. Hojatxona chiroqini topa olmadim, yorug'lik yetarlicha. Do'stlar, mana shu xonadon sotiladi. Juda ham sifatli uy ekan. Endi remonti oddiygina, lekin uyi foizli xonadon. Tayyor yashash uchun tayyor holatdagi uy. Albatta, ekranda nomerlar turibdi. Bemalol telefon qilib ushbu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog'lik, salomatlik. Yana ekran oldida ko'rishguncha, xayr do'stlar.